Ikromjon? Xo'p, tasvirda misollar yechingiz 5 5 formula. Bir xona, ikki xona aralash berishi mumkin. Tushunarlimi? Ketdik. 3. Qo'shgan 1. Qo'shgan 5. Ayirgan 4. Qo'shgan 2. Qo'shgan 2. Ayirgan 5. Javob. 4. O'tir, yoz. Boni turing. 22. Tezroq, tezroq, boni birdan ko'taramiz. Ikkita qo'l bilan birdan. Qo'shamiz 22. Ayiramiz 4. Qo'shamiz 50. Ikkinchi osmon tosh. Ayting. 95. Xato. 90. 90 o'zi bo'ladi, yoz. Ustoz, mana necha chiqqan ishlamayotgani? Boni, sen juda e'tiborli bo'lmayapsan. Nimagadir? Tur. 2. Qo'shgan 2. Qo'shgan 5. Qo'shgan 90. Ayirgan 99. Jam. 99. 99. Qo'shgan 11. Qo'shilgan 11. Qo'shgan 3. Qo'shilgan 3. Javob. Javob 14. Yozamiz, yaxshi. Aminaxon Aboksti. Ketdik. Amina, bunda tayyor diktanti bor-ku kitobingda, mana. Mana bular to'ldirishing kerak edi. 2. Qo'shgan 7. Tezroq, Amina. 7. 2 ni ko'tar. Ayirgan 4. Qo'shgan 20. 20. Emas. Qo'shgan yana 20. Indamay o'zi ko'tarsin. Ayrilgan 15. 10 da ayir, mana 10 da ayir. 15. 5 ta ayir. Qo'shgan 9. O'zing ayt. Nima? Nima? Yoz mana 39 yoz. Xo'p, misollar bolam состояния siga qarab, fikrlash doirasiga qarab beriladi. U hech kimga bir xil berib bo'lmaydi. Bir xil bolalar fikrlashi tez bo'ladi, bir xildagi asta bo'ladi. Sabrina, tur. Tayyormisan? 55. Ayga 50. Tezlash, tezlash. Qo'shgan 4. Ayirgan 7. Qo'shgan 1. Javob. Yoz. Tur. 2. Birni qo'sh. Birni qo'sh yana. 5 ni qo'sh. 9 ayir. Javob ayt. 0. Yoz. Abdulaziz. Necha? 0 deyapti. Ha, Meni katam tugal. Tugadimi? Bo'lmasa shart emas, chizma. Abdulaziz, tur. Bo'ldi. 11. Ayirgan 10. Qo'shgan 9. 8. Ayirgan 4. Ayirgan 5. Tezroq, tezroq. Qo'shgan 3. Qo'shgan 1. Qo'shgan 15. 10 bunda ko'tarasan. 5 ta bunda tushirasan. Javob. 18. Ramazon, ayt javob. Kim ishladi mana shu misol? Hech kim ishlamadi. 19. Necha? 19. Молодец, Bekjon. Beknazar 19 bo'ladi. Yozinglar. So'rayman hozir ishlamaganlardan, bolalar. Tur, Muhammad Yusuf. Muhammad Yusuf, tayyormisan? 2. Birni qo'sh. Birni qo'sh. 5 ni qo'sh. 4 ta. Javob. 5. 5, молодец. Yana bitta. Yana bitta. Tayyormisan? 9. 9. Ayirgan 3. Ayirgan 1. Ayirgan 5. Javob. 0. Молодец, 0 bo'ladi. Xo'p, Elbekjon, tayyormisiz? 2. Qo'shamiz 1. Qo'shamiz 6. Qo'shamiz 90. Ayiramiz 44. Ayting. 55. Yozamiz. Katam tugal. Tugadimi? Xo'p, Beknazar, tur. 3. 6 ni qo'sh. 9 der. 50 56 ni qo'sh. Qo'shgan 10. Qo'shamiz 33. Javob. 99. Aytmanglar. 99 bo'ladi. Yoz, hozir yana so'rayman qaytib kelib. Aytib qo'ydim, Nozima. Tur. Shohjahon. Shohjahon Juray. 2. Qo'shamiz 1. Qo'shamiz 1 yana. Qo'shamiz 5. Ayiramiz 9. Qo'shamiz 6. Ayiramiz 5. Javob. 1. Yozamiz. Tayyormisiz? 2. Qo'shilgan 1. Qo'shgan 6. Ayiramiz 4. Qo'shamiz 30. Chap qoldi. Javob. 35. To'g'ri. Ramazon Ha? ketdi. 99. Ayirgan 4. Ayirgan 5. Qo'shgan 16. Qo'shgan 1. Aylanamiz 7. Javob. 10. To'ppa-to'g'ri. 10. Elnurbek. 6. Ayiramiz 1. Qo'shgan 1. Qo'shamiz 30. Javob. 47. Kim aytadi? 46 bo'ladi, Islom to'g'ri. Yozamiz. 46 bo'ladi. Xo'p, kimlar yechalma? Bonu tur. Man. 2. Aytilmadi. Qo'shilgan 7. Ayiramiz 4. Qo'shamiz 40. Ayt. 47. Xato. 45. Endi to'g'ri yoz. 45. Adashmadi. Xo'p, kim yechalmadi yana bu yerda? Abdulaziz tur. Tayyormisan? 4. Qo'shamiz 5. Ayiramiz 3. Ayiramiz 6. Qo'shamiz 30. Qo'shamiz 1. Javob. 31. Yoz. Beknazar tur. Ustoz, men bo'ldi. Hozir. 99. Qildingmi? Aygan 42. Aygan 7. Qo'shamiz 500. Javob. 582. Yo'q-da. Mana shuni kim ishla? Ayt. 550. 550 bo'ladi. Ketdik, Beknazar. Sal yana osonroq beraman. Tur. Tayyormisan? 3. 1 ni qo'sh. 5 ni qo'sh. 9 er. 6 ni qo'sh. 5 er. 1 er. 9 ni qo'sh. 40 ni qo'sh. Ayt. 49. Yoz, молодец. Yana bu yoqda kim ishladi? Elnur, ishladingmi? Tur. Sen ishlang-ku. Tayyormisan? 1. 3 ni qo'sh. 5 ni qo'sh. Qo'shamiz 50. Ayiramiz 9. Javob. 50. Молодец, yoz. Xo'p, yaxshi. Yana so'ray. 50. Yo'q, so'radim. Endi miya sharlarimizni rivojlantiruvchi o'yinlar o'ynaymiz. Keyin yana dars davom etib ketaveramiz. Xo'p. Og'ir.